qon tomir ichidagi qarshilikni tushunish uchun keling siz bilan bir tajriba o'tkazamiz buning uchun bizga ikki xil diametrdagi naycha kerak bo'ladi va ushbu naylarning birini radiusi keling 2 ikki ga teng bo'lsin ikkinchi nayning radiusi esa 1 bir ga teng va keling ushbu nayni radiusini farqlash uchun bu yerga r shрих deb yozib qo'yaman hamda ushbu tajribamizda ishtirok etish uchun bizning darslarimizda faol ishtirok etuvchi eshmat janoblarni taklif qilamiz va ulardan ushbu naychalarga puflashni iltimos qilamiz va eshmat janoblari ushbu ikkita nayga puflab ko'radi va agarda biz eshmat janoblaridan qaysi nayga puflash qiyin bo'ldi deb so'rasak eshmat janoblari albatta mana bu kichik diametrdagi nayga puflash qiyin bo'ldi deb javob beradi va agarda siz bunga ishonmasangiz o'zingiz ushbu tajribani o'tkazib ko'rishingiz mumkin va ushbu tajriba natijasida bizning fikrimiz to'g'riligiga siz ishonch hosil qilasiz xo'sh buning sababi nimada nega kichik diametrdagi naychada qarshilik katta diametrdagi naychaga nisbatan yuqori ushbu savolga ilk bor fransiyalik fizik hamda tibbiyot olimi jan lui mari puazel javob bergan va uning aytishicha agarda siz nayning uh, radiusini bilsangiz shu bilan birga siz nayning uzunligini bilsangiz hamda ushbu naydan oqib o'tuvchi suyuqlikni qovushqoqligini bilsangiz qovushqoqlikni etta harfi bilan belgilaymiz siz ushbu naydagi qarshilikni aniqlay olasiz deb aytgan buning uchun quyidagi formuladan foydalanamiz qarshilikni r harfi bilan belgilaymiz va suratda xo'sh sakkiz ko'paytirilgan nayning uzunligi ko'paytirilgan suyuqlikning qovushqoqligi va mahrajda pi ko'paytirilgan radiusning 4 darajasi va siz ushbu formula orqali mana shu nay ichidagi qarshilikni hisoblay olasiz va endi keling tajribamizga qaytamiz va yuqoridagi formulani doskamizga chiqarib olamiz va bizning tajribamizda faqatgina nayning radiusi o'zgargan va bu yerda nayning uzunligi va uni ichidan oqib o'tayotgan havo agarda suyuqlikni oladigan bo'lsak suyuqlikni qovushqoqligi o'zgarmas ko'rsatkich hamda qarshilikni radiusga nisbatini olsak a, bunda proporsionallik belgisidan foydalanamiz va bunda qarshilik radiusni to'rtinchi darajasiga teskari proporsionaldir endi ikkinchi naychani oladigan bo'lsak ushbu naychaning radiusi birinchi naychaning radiusiga nisbatan 2 barobar kam va yuqoridagi formuladan foydalanadigan bo'lsak bu yerda r ning 4 darajasi va ushbu formulani ochib yuboradigan bo'lsak bunda 1 taqsim r taqsim ikkining to'rtinchi darajasi bo'ladi va 2 ikkining to'rtinchi darajasi biz bilamizki 16 ga teng hamda matematika qoidasiga rioya qiladigan bo'lsak bu yerda o'n olti suratga chiqadi va biz o'n olti taqsim r ko'rinishidagi ko'rsatkichni olamiz va ikkinchi naycha hamda birinchi naychani nay qarshiligini solishtiradigan bo'lsak bu yerda qarshilik ya'ni ikkinchi naychadagi qarshilik birinchi naychadagi qarshilikka nisbatan o'n olti barobar yuqoridir va shu sababli eshmat janoblari ushbu kichik diametrdagi naychani puflashga qiynaldi xo'sh bularning bari ajoyibku bizga nima foydasi bor deyotgandirsiz gap shundaki qon tomirlarimizning devorida mushak tolalari joylashgan bo'ladi va ayniqsa ushbu mushak tolalari arteriolalarning devorida juda kuchli rivojlangan va keling bu yerga arteriola deb belgilab qo'yamiz va ushbu arteriolalarning devorida joylashgan mushaklar mana bu qon tomirni diametrini belgilab beruvchi asosiy elementlar hisoblanadi ya'ni mana shu mushaklar bo'shashgan holatda bo'lsa bunda qon tomir bo'shashgan ya'ni vazodilatatsiya holatida bo'ladi agarda qon tomir devoridagi mushaklar qisqargan bo'lsa ya'ni vazakonstriksiya holati bo'lsa bunda tabiiyki qon tomir ham qisqaradi va ushbu qon tomirdagi qarshilik mana bu bo'shashgan qon tomirga nisbatan bir necha barobar ortib ketadi va buni isbotini biz yuqoridagi tajribada ko'rib chiqdik shunday qilib bugungi darsimizda qon tomirining radiusi qarshilikka qanday ta'sir etishini o'rganib oldik va o'ylaymanki dars sizga tushunarli bo'ldi